Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun 10-dekabr haftaning yakshanba kuni. Hammangizga dam olish kunlari maroqli bo'lsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Besharix tumani Qo'rg'onchoq qishlog'idan Ulug'bek ukamizni xonadoniga keldik. Bu yerda akalar yaxshi birinchi bitta qo'l desak ham bo'ladi. O'zi ishga borib minib kelib yurgan Toshkent nomerdagi Nexia 3 avtomobili sotuvga qo'yildi. Shuni qo'ldan kelgancha narx-navosini tanishtirib beramiz. Albatta layklar bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Lekin birinchi qo'l. Yaxshi, xudo xolasa. Lubek, assalomu alaykum. Tinchmisiz, omonmisiz? Buni ma'lumotlarni endi ko'proq o'zingizdan olamiz. Mashina benzinda yurgan, gaz o'rnamagan. Endi 100 ming probek bo'ldi. 100 ming probek. 92 benzin quyilgan, 80 ham quyilmagan. Bir ochib motorlarni ham bir ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Balonlar o'zinikimi? Balonlar bir marta alashgan, shu o'sha yaxshi holatda turibdi. Ha, balonlari bog'lasa yaxshi onam. Ochingchi bir motorlarni ham ko'rsatib qo'yaychi. Bu o'zingizning nomingizda, xudo xolasa. Ha, nomimda. Motor ham chang bosib yotdi-ku, ha? Motorlarga tegmagan yaxshi. Zavoddan chiqqan bo'yicha o'sha motor suv tegmagan buni badaniga. Tashqarilari nima? Motorga kluch ham tegmagan. Motor galovka hech narsaga hali usta tegmagan. Faqat servis o'sha o'zi olingan salon servisiga almashtirilgan yog'lari ham o'sha garantiyasi bo'yicha o'sha. Bu yili necha yili? Yil 19. 2019. Bularni probegi necha dedingiz? Probegi 100 mingga endi bordi. 200 km kam 100 ming. Hozir yoqingchi yurgizdiringchi ko'raychi. ...998... Ha? Shundaymi? Yo'q, 99810. Ha, 99810. Bo'ldi, bo'ldi. Yurgizdiringchi. Ana. Bu benzin, gaz. Bu benzin, gaz o'rnamagan. Ha, benzin ek. O'rnamagan, umuman gazda yo'q. Yopib qo'yiring, ha. Salonlarni to'tang, salonlarni bir ko'rsat. Magnitofon. Bormi magnitofon? Magnitofon bor. Polichin xolam. O'sha zavodskiy turibdi, mashina. Hech narsa qo'yilmagan. Hech qayerda hech narsa. O'zgartirish kiritilmagan. O'rnamagan uchun bunaqa narsalar qo'yilmagan. Faqat kishi o'zi ishga borib kelib yurgan mashinada. Ha, anomi? Pultni yoqib o'chirish, eshiklar qulflash. Ha, muzika pulti bor. Ha. Yurgizadi, hamma yoqda o'zi shu nima nimasi bo'yicha. Anovni ochingchi, orqasini ham ochib qo'yingchi. Buni masofadan yurgizib, bemalol qizdirib qo'yaveradi. Masofadan yurgizsa bo'ladi. Buni zapaskalari, shunaqa narsalar bormi? Mana zapaskalar, zavodskiy zapaskasi turib tanib tushmagan. Kluchlari bilan komplekt turib deganda, ha? Qo'y, qo'y. Endi olgan odam bir mazza qilib mini degan ekanda, ha? Buni yaxshi o'zimiz mazza qilib mini yuradik, endi boshqa mashina olganmiz. O'shanga endi bu turib qolmasin deb vaqtida sotmoqchimiz shu. Ha. Ozgina petnochasi bor xolos, qolgan joyi toza. Qani, qayerda o'sha kraska bo'lgan joylari dedi. Bormi shunaqa joylar? Albatta kelib, baribir olayotgan odamni tekshirib, ko'rib, yana olaverasiz. Ozgina ketmochasi bor mana shu yerda o'zida. Boshqa hech qayerda yo'q. Ichiga o'tmagan buni ham, bunaqa haligi strash narsa emas. Ozgina ketmocha xolos. Uncha-muncha qolib ketgan ma'lumotlar bo'lsa, ma'zur tutasiz. Qo'ldan kelgancha ko'rsatyapti. Chirigan, birigan joylar yo'q lekin. Yo'q, bunda umuman chirik bunaqa. Bu ikkinchi pozitsiya o'sha paytda Optimum Plus degan haligi oshcha 300 dollar to'laganmizda. Bir ikkita qo'shimcha nimalari bor edi. O'shanaqasi bu haligi ikkinchi pozitsiyada o'sha paytda ikki xili bor edida. Ikkinchi pozitsiya bor edi. Ikkinchi pozitsiya Optimum Plus degan chiqqan. O'shanda 300 dollar oshcha to'langan salonga. Hozir endi buni kelishtirib yo'lga yoqadigan qilib, men to'g'risi mashina narxini bilmayman. Bir chiroyli qilib aytavering. Endi 10 ming deyapmiz. Hop. Hozirgi real bozor bo'yicha endi aytilyapti. Uni kami bor. Real olayotgan odam bo'lsa, minarman odam bo'lsa, yo'lida qilib beriladi. Aytilgan narxga sotilmaydi. Aytilgan narxga sotilmaydi. Yo'lida qilib beriladi. 10 ming dollar, xudo xolasa savdolashib, tortishib olaverasiz mana. Buni
kelish qolsa endi uyingiz olib ko'rdim. Dastavka qilish ham bo'lsa, muammo bo'lsa-da. Kelib, ko'rib, telefon qilsangiz, yana chunki xohlasangiz telefonda baraka bo'lsa, uyingizgacha olib borib beradi. Agar kelib ko'rishib, bemalol ko'rishib, ko'rishib olsa, ustasini ham zo'r bo'laveradi. Eng asosiy ko'rib olsa, maqsadga muvofiq bo'laveradi. Ko'rib, aql kelsa, mana sizga qatarishlar, o'tkazishlar Bunu variantlarga berish qanday? Yo, endi pul kerak, biz mashina olib qo'yganmiz, uni hali qilish kerak joyiga, deymi, hozirga qarzimiz bor shunda. Nasiyaga anov yo'q-a? O'shanga naqd sotishimiz kerak, o'shanga. Lekin o'zingiz nomingizda o'tkazib berish bu pastda. Nomimizda hech qanaqa kredit preditlari, bunaqa narsalar yo'q-a? Taqiq, hech narsa, shu notariusga bo'lsan edi hali. Radarga tushib qarzdorlik. Qarzlari bo'lsa o'zimiz to'laymiz. Bo'ldi, hammasini bu. Hammasini to'laymiz. Gap yo'q. Telefon nomerini aytib qo'ying. 94lik 552 84 83. Aytilgan raqamlarga aloqa chiqib o'rasiz. Manzil lokatsiyasini shu kommentariya havolasiga o'tasiz. Shu yerda silkasiga Rahmatjonov degan Telegram kanalimiz bor. Shu yerga manzil lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. To'g'ri adashmasdan topib kelaverasiz. Manzilni qaytarib o'tamiz. Farg'ona viloyati Beshariq tumani Qo'rg'oncha qishlog'i Ulug'bek ukamizdan mana. Hammaga omad. Kelaverasizlar. Bittadan like'ni bosib, mashina olaman, yangisini olaman deganlarga podlesa qo'yasizlar.